Hammanglarga salom. Sizlar bilan Zafar. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Bugun biz 3 ga 1, 2 ga 1 mazza qilib dam olib. Akam bilan anavi Counter o'ynayapmiz. Voh, qayerdandir urdi. Voy! Voy! Ha ha, do'stlar. Do'stlar, obuna bo'linglar. Hada, obuna bo'linglar. Sen qilamiz akamni. Endi aytmadingiz-ku. Mana bizda youtuber Omonxon Banrello bor. Ha? Omonxon Banrello qanday ishlar? Yaxshi. Kanal rivojlanyaptimi? Ha, sekin sekin. Hammasi bo'lyapti deydi sizlar. Oh! Kamaytiramiz. Voy, ko'rdinglar bu do'stlar. Akam menga cho't emas. Cho't emas. Mana bu meni ukam Omonxon Banrello. Men manam qo'rqaman. Men bularni jirtaman. Jirtaman. Afsuski men sizni qilmadim deydi. Afsuski mendan создавать emas, shuning uchun. Wow! Voydi. Yo'q. Bro, do'stlar, bunaqalar menga cho't emas. Xavfsizdan narsa bo'lardi. Yo'q ey, buni talak. Yo'q, Mana buni. Yo'q. Yo'q ey. Do'stlar, bo'ldi. Raund o'zgardi. Nega kam bo'ldi deydiganlar uchun biz boshida o'ynab qo'ydik. To'g'rimi? Yo'q ey. Boshida men kiraman o'yinga. Yo'q, unaqa qilish mumkin emas. Men boshdan chiqamanmi? Yo'q, chiqib yangi kirdingiz. Yangi bo'lib kirdingiz. Voy, yaramas. Do'stlar, Do'stlar, Uchalamiz pichoqda o'ynaymizmi? Давай. Men zo'r pichoq oldim. Bu ham zo'r, zo'r, a? Qo'ya, qo'ya do'stlar, mana menda cho't qiladigan qilich bor. Qo'ya. Kallasini Давай, so'yaman. aka, aka. Uy! Do'stlar, pichoqda qirib qo'ydim mayli. Bir marta omadi kelibdi. Bu safar do'stlar. Pichoqda. Do'stlar. Mayli, pichoqda bo'lsa pichoqda. Keyin yirtaman, ukajon. Ukajonim. Ukajonim. Vap, vap. Do'stlar. Prank. Prank edi bu, prank. Pichoqda. Bo'pti, keyin. Steve! Bo'pti, bo'pti, bo'pti do'stlar, chiqib ketmasin, chiqib ketmasin shu balapaqir. Balapaqir. Pichoqda kim erkak pichoqda o'ynaydi? Ay do'stlar, no yaramas, o'zi ko'tim og'rib turibdi. Ular oyoq ko'tini urmayapti. Qo'rqyapti. Ey! Cho't! Ha. Qattas! Voy, boshqa. Aga boring, men Voy, birga cho't! ketyapman. Cho't! Aga boring, men birga ketyapman. Do'stlar, mana menda Pichoqda kelyapman oldilaringga, qarasizlar. Qottasiz. Qo'ya! Ey, nega sen vaqtimni to'lasan? Otmadim, orqasidan so'ydim. O'ynamayman, chiqdim. Yo'q. Otgani yo'q-ku. Voy, mana ukang avtomatda o'ynayapti. Bo'pti, shu balapaqir yig'lamasin. Давай, men birinchi boray. Siz uchinchi raundda bo'lasiz. Yo'q, yaramas. Yo'q, bay, bay, kayib qo'ying. Tushunyapsizmi? Pichoqda ey. Ey, pichoq emas. Bo'ldi. Bundan keyin avtomat, mayli, bir marta. Bir marta pichoqda o'ynang. Keyin avtomat. Men bir, endi men bir. Balapaqir. Balapaqir yig'lamasin. Do'stlar, Orqadan kelishda yo'q. va aylanib bordi. Ya karambit. Bo'ldi. Bo'ldi, endi avtomat. Do'stlar, Yana bitta. Bagdi yutdi bor menda. Uni qo'lim bosib turibman, lekin qo'limda yo'q. Bagdi ikkita bor menda. Yo'q emas. Hop. Voy kallasiga. Poylab otmoqchi edim do'stlar. Voy! Do'stlar, Voy, bitta cho'chdi. Voy, bunaqalar bizga cho't emas, to'g'rimi? To'g'ri. Cho't. Cho'rtmisiz? Kallasi. Endi men A'dan ketdim. Do'stlar, Bro do'stlar, bilasizlar bizdagi YouTube kanal rivojlanmayapti. Chunki men bir o'zim video olyapman har doim. Chunki nimaga rivojlanmayotganining sababini aytaymi? Do'stlar, ha deganlar uchun bizni kanalga hech kim obuna bo'lmayapti. Obuna bo'lmasdan ko'ryapti videolarni. Shuning uchun like esinglardan chiqmasin. Bunaqa qiziqarli jang faqat bizda bo'ladi. Shuning uchun like bosib, Menga uchadigan beringlar. like bosib qo'yinglar. Uchadigan. Yana nima qilish kerak aziz? Mod kerak uning uchun uchish uchun. Hey, qara. Ye. Kim o'ldi? Ahmoq. Ay, ketdik bola paqir. Iya, do'stlar, yanada qiziqarli videolar chiqishi uchun nima qilish kerak? Obuna bo'lish kerak. Like ham ortiqcha qilmaydi. Ortiqchalik qilmasdi degan. Qani? Ey do'stlar, bugun sanani aytaman. Faqat bugun. G'irt yaramas ekansan bora. Bugun sana 20, lekin 20-iyun faqat bugun ровно bugun qo'yilmaydi video. Shuning uchun Portugaliyani o'yinida qo'yamiz. To'g'rimi? To'g'ri. Yoz La. Do'stlar, astag'firulloh. Shunaqa yo'q bo'ladi bu odam. Inson. Ey, keyinlar pistolet o'ynaymiz. Pistolet, pistolet. Давай ya. Давай. Давай. Ey, pistolet. Avtomat ekan, avtomat. Avtomat bor. Va! Do'stlar. Pistolet kerak kerak. Kelyapti. Va! Aa! Do'stlar, unaqalar cho't. Do'stlar, web kamerani yoqishim uchun like bosib qo'yinglar. To'g'rimi? Ukamni ham Omonxon Banrelloni ham ko'rinishini ko'rib olardinglar. Do'stlar, o'yinda akam tashlab ketib qoldi. Chunki nimaga yutqizorganidan. Mayli. Man do'stlar, To'xtanglar hali. Kim erkak pichoqda keladi? Kim erkak? Men erkakman. Do'stlar, qaranglar. Meni shuncha mehnatim ketyapti bu videolarni tayyorlash uchun. Shuning uchun like bosib qo'yinglar. Aziz o'ynab ber. Aziz oldimda o'ynab ber, o'ynab ber. Va yana pichoq. To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Ketdik bo'pti. O'yinni to'xtatamiz. O'yin kulgilini to'xtatamiz. Aka, pichoq. Qo'ya. Kim erkak pichoqda o'ynaydi? Ve, parkour markor do'stlar. Men pichoqda o'ynayman. Xo'p do'stlar, bugungi videomiz o'z Do'stlar, bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetyapti. Havuz. Bugungi videomiz o'z Nihoyasiga yetyapti bugun Havuzda o'yin oxirgi raund. Ikkita havuzda o'ynaymiz. Yo do'stlar, anavi nima deydi? Nima desam bo'larkan sizlarga? Anavi bo'lmay men anavi voy terrorist bo'lib ketdim. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Left player kim? U akam edi. Super katta o'g'il emasmidi? Ya tunneldan kirdi, tunnel. Tunnelga boring. Ozod o'g'lim i Fayzullayev. Va Azizbek Fayzullayev. Fayzullayev. Va endi Aziz ukam Fayzullayevni fanat. Endi nima deysizlar? Ha, kim fanat? Kimni fanat? Voy! Voy do'stlar! Voy bot! Ya yalaman. Avtomatni. Takvando qilaman, tushundingizmi? Takvando. Do'stlar, o'z videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi. To'xtatinglar, jangni to'xtatib yuboringlar. Kelinglar, birgalikda rasmga tushamiz. Kelinglar. Hech kim bir-birini otmasin. Otmaydi da. Erkaklar bo'lsa, do'stlar, bir-birini otmaydi. Keling. Bugungi videoyimizni voy, voh, otmoqchi ekan. Voh. Bo'pti do'stlar. Bormoqchi edim. Hammanglarga xayr, sizlar bilan Zafar.